Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Aziz kadırdallar, hürmetli aku kapı singiller, Andijon şahridamiz, Andijon şahrida siz kadırdallar bilen asır geçe ozgina suhbat qilish uchun jonli muloqotni yoqdik. Siz qadirdonlarni duolaringiz bilan onamiz sal yaxshilar, alhamdulillah. Bugun sal ko'nglimiz ko'tarilib, sizlar bilan suhbatlashish imkoniyatini topib turibmiz. Haq taolo barcha bemorona musulmonga o'zi shifoyi ojil ato qilsin. Haq subhanahu va taoloni ibodatida nashot bilan bardavom bo'lishligimizda o'zi tavfiq bersin. Savol javoblar uchun Telegram kanalimizga jonli muloqotni yoqib qo'ydik. Telegramimizda 319 ta ishtirokchi qo'shildi. Savollar uchun imkoniyat beramiz. Nomingizning o'rniga savolni yozib qo'ysangiz yana ham a'lo bo'lardi. Inshaalloh robbil alamin. Qisqaroq bir suhbatlashib sizlar bilan jonli muloqotimizni davomini uyushtirmoqchimiz. Xo'p. Quddusi degan profil bor ekan. Mikrofonni bosib gapirasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ustoz, yaxshimisiz? Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Savollarni hozir. Shu bizi bir birodarimiz bor, yonimizda birga yaqindan namoz o'qishga kirdi, endi o'qiyaptilar. Shu dindan bilmasdan ko'p gapiradi. Har xil masalalarni, masalan, usul qilish masalasini ham shariatda hukmida usul qilishni eng oxirgi vaqti 40 kun ekan. U kishi men ularni oldiga kelmasimdan oldin bu yoqda bilmagan kishilarga shariatda 4 oygacha ruxsat, 4 oygacha tozalanmasdan, usul qilmasdan yursa bo'laveradi deb aytibdi. Keyin u kishilar, yonidagi kishilar o'ylanib, endi biz kitobda ham o'qimagan mavzu nima eshitmagan bilmabdi, javob berolmabdi. Keyin 4 oy to'ladi, yurishib, keyin kelib men gaplashib aytsam, bu mana 40 kun shariatda desam, buni men tibbiyot kitobda o'qiganman deyapti. Keyin hadislarni ham o'zini fahmidan, kitobdan o'qib olgan ba'zi bir shaxsiyatlarni gapini ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nisbat beryapti. Zaif hadislarni ham. Men keyin zaif hadislarni ham nisbat berib bo'lmaydi deb ulamolar bungini ham aytishgan, joiz emas narsalarni ko'p gapiryapsiz. Bu din bu. Bu bizni oddiy hayotimizdagi yashab, bu sinovli dunyoda yashab ketadigan narsamiz. Dinimiz bu. Ertadagi oxiratimiz kuyib ketishi mumkin deb kitoblardan, masalan, Tanbihul G'ofilindan iqtiboslar keltirib, kitoblarni hatto ochib, Hazrat Rahimahullohning kitoblarini ochib, ijtimoiy odoblarni ochib, savol berasizmi? Zikr ahlidan so'rang, kitoblarni ochib gapirib bersam ham yo'q, baribir tan olish yo'q. Endi Allohu alam, qalbida kibr bormi o'sha kishini? Savol shuki, o'shanaqa kishilarga biz nima desak bo'ladi? Xo'p, avvalo bu joyda mulohazali gap gapiryapsiz. 40 kunda g'usul qilish kerak. Nima degani u 40 kunda g'usul qilish kerak degani? Qayerdan olib gapiryapsiz? 4 oyda g'usul qilish degani u shu umuman u ham bir g'alati gap. 40 kunda g'usul qilish kerak degan qanaqa gap bor? Yo'q. 40 kungacha ekan, Muxtasar Fiqhul Hanafi degan kitobda g'usul qilishni 3 kun imkoniyatingiz bo'lsa 3 kun, 3 kun bo'lmasa 7 kun, bo'lmasa 10 kun, 10 kunda bo'lmasa ham 15 kun, eng oxirgi muddati 40 kun. 40 kundan keyin gunohkor bo'lasiz deb yozib qo'yib fatvoda. Qaysi fatvoda? Qanaqa kitob u? Siz menimcha o'zingiz nimani gapirayotganingiz haqida ma'lumotingiz yo'qroq shekilli. Unaqa gap yo'q. 3 kun eng kami 3 kun deb hayzli ayollar haqida gap u. Hayzli ayollar eng kamida 3 kun hayz ko'radi. Uzog'i bilan 10 kun ko'radi.
nifosli ayollar nifos tuqqandan keyin qon keladi, ular 40 kungacha g'usl qilmay yuradi, agar o'sha nifos qoni to'xtamasa. U umuman boshqa masala. Sizni u birodaringizga aytgan gapingiz bilan birga sizga ham bir ajoyib chiqyapti-da, u birodaringiz sizdan ham g'alatiroq gap gapiryapti ekan. 4 oy. 4 oy degani 4 oyi 10 kun degani u eri o'lgan xotinlarning iddasi u. O'z umumiy ma'noda tushundim, lekin tashvishingiz, dardingiz to'g'ri. Din haqida, shariat haqida bilmagan odamlarni, ya'ni o'zlari bilmagan, o'zlari tushunmagan odamlarning dindan, shariatdan gapirishlari o'ta shani, ya'ni xunik, o'ta ya'ni jinoiy ish hisoblanadi. Chunki boshqa sohalarda ham bilmagan odamni gapirishiga o'sha sohani egalari qarshi turadi. Bilmadingizmi? Bilmadim deyish kerak. Bilmadim deyish ilmni yarmi o'zi. İslomda qoida bor. Ta'allam summa takallam. Oldin o'rgan, keyin gapir. Agar o'rganmasa, keyin nima bo'ladi? Gapirmasin. U 40 kungacha g'usl qilmay yursa bo'laveradi. Namoz o'qimaydimi 40 kungacha? Ayollar haqidagi masalani erkaklarning masalasiga aralashtirib yubordi. Bir anu tovoqsoyda o'tirgan bir yaqin o'rtog'im bo'lardi. Akmal degan o'rtog'im. Shu aytganda g'alati tuyulgan menga. O'sha dastlab shunga o'xshagan masalalar ko'tarilganda bir jamoat chiqib, "Ye, bizga hijob farz bo'lgan ekan. Mana" deb ko'chada ro'molni yuzlariga o'rab olib yurgan ekan yigitlar. Ular ham qamalgan nimadir bo'lib, u yoqda shu gapni gapirishganda hayron bo'lish kerak ekan. Keyin bilissa, u ro'mol haqidagi oyatlar ayollarga tushgan. Erkaklarga tatbiq qilishgan. Kulgili tuyulishi mumkin, lekin achinarli holat. Bilmasdan turib Qur'ondan bir narsani o'qib, tarjimadan bir narsani o'qib, tanbihul g'ofilin deyapsiz. Tanbihul g'ofilinni juda ko'p rivoyatlar zaif. Zaif hadislarni Rasulullohga nisbat berib bo'lmaydi deyapsiz. Qayerdan olyapsiz bu gapni? Zaif bo'lsa Rasulullohga nisbat beriladi. Nimaga nisbat beril bo'lmaydi Rasulullohga? Mavzu hadislarni nisbat berib bo'lmaydi. Yoki zaifun jiddan bo'lsa, u hadis istilohiga aloqador mavzu. Hadis mustalah mustalahul hadisni alohida fani u, alohida darsi. Nechinchi ham darsda o'tib bo'lganingizdan keyin u haqida gapirasiz. Zaif hadis, hadisning zaifligi muhaddislar nazdida boshqa, usuliylar nazdida boshqa, fuqaholarning nazdida boshqa bo'ladi. Zaif tushunchasi umuman boshqa narsa. Matndagi zaiflik bilan san'atdagi zaiflikning orasida yer bilan osmoncha farq bor. Shuning uchun shunaqa masalalarda, do'stlar, shuning uchun shunaqa masalalarda bitta tashvishingiz to'g'ri. Qaysi tashvish? Dinni uzilib qoldi bu. Kimdir telefon qilib yotibdi, zayinni qilsam yana qilyapti. Allohumma salli va sallim va barik alayhi. Bir minut birodarlar. Antenna yo'qolib qoldi-da. Xo'p, xullas birodarlar shu. Bu savol bergan Quddusiy profildagi birodarimizni bitta tashvishlari to'g'ri. Nima? Dinni bilmagan odam gapirmasin. Antenna yaxshi emas ekan birodarlar. Uzilib qolyapti. Mana odam yana telefon qilyaptimi yo? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Anteni yaxşı nima bo'ldi bunga? Xo'p. Xo'p, do'stlar, endi ovoz eshitilyaptimi?
Demek eşleri yaptı. Damla mikrofonunuzdan bir kere kaldı. Bir kere varız. Şimdi eşleri yaptı mı? Hayır. Hop. Demek şu dinden şeriyattan bilmeyen adam gapirmasligi kerak. O'zi bilmasdan turib gapirsa avvalo o'ziga zarar yetkazadi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning nomlaridan gapirgani uchun payg'ambarlik da'vosini qilgan bo'lib qoladi o'zi xohlamagan shaklda. Keyin buni gapiga ishonib amal qilgan odamlar ular zarar ko'rib qoladi. Shuning uchun o'rganmagan narsamizga aralashmasligimiz, bilmagan narsamiz haqida gapirmasligimiz shart. Xo'p. Domla, shu fatvani o'qib bersam bo'ladimi? Shartlar berardingiz. Men noto'g'ri tushunganman shekilli. O'qing-chi. Muxtasar fiqhul Hanafi 1989-chi masala. Kindik ostini dori vositasida yoki uskunada olish, qo'ltiq noqlarini olish, mo'ylabni qisqartirish, badanni haftada bir g'usl qilib poklab turish afzaldir. Shu ishlarni juma kuni qilish yanada afzal. Agar har haftada bo'lmasa, 15 kunda qilsin, 40 kundan ortib ketmasin, aks holda gunohkor bo'ladi deb Ashraf Ali Taxonaviy ning kitoblarida shu kelgan ekan. U tuklar haqida, tuklarni olish haqida, g'usl haqida emas u. Tuklar haqida. Tushunarlimi? Ha, demak men noto'g'ri tushunganman. Rahmat, do'st. Salomat bo'ling. Ha. Ota. Muhammad sollallohu alayhi vasallam va barakallohu. Taziyalar haqida savol deyaptilar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom va rahmatulloh. Yaxshimisiz? Alhamdulillah. Rahmat. Taziya haqida savolim bor edi. Xo'p. Bizning viloyatimizda taziyalar bo'ladi. Masalan, aritdan keyin o'tsa, ertaga chiqarsa, chiqaramiz. Ikkida deydi. Ertalabdan, sakkizlardan boshlab, yaqinlari kelgicha odamlar stol qo'yib, yaqinlari guruppa-guruppa kelganda darajasini kirgandan yig'lashni boshlaydida. Nima deydi? Xuddi odamlar guruppa guruppa ikki kishi qarab turadi, odamlar kelyapti deganday qilib ishora qiladida. Bu yoqda yaqinlari u deb yig'laydi. O'zim ham ko'rib boshlagimni qo'rqqandan keyin tushunmaymanda shuni bidatmasmi, dinimizda buyurganmi shuni. Xo'p, mayit chiqqan xonadon haqida ta'ziyalar to'g'risida inson xonadonida kimdir vafot etsa, uni yaqinlarini tabiiy shaklda yig'lashi bor. Faqat yig'i ko'zda yosh bilan, qalb mahzunligi bilan bo'lishi kerak. Til Rob subhanahu va taoloning g'azabini keltiradigan gapni gapirmasligi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qo'llarida Moriyay Qibtiya onamizdan tug'ilgan Ibrohim degan o'g'illari jon taslim qilgan. 2 yosh arapasida bo'lgan. Jon taslim qilganda qo'llarida turibdi. Ko'zlaridan duv-duv yosh to'kilgan. Sahobalar ko'rib, "Ya Allohning rasuli, siz ham yig'laysizmi?" deyishgan. Ularga g'alati ko'ringan. Chunki o'lganga yig'lash to'g'risida payg'ambar alayhissalotu vasallam johiliyat amallaridan buni deb qaytarib turgan edilar-da. Bu qaytarig'ini eshitgan sahobalar ajablanishgan. "Siz ham yig'layapsiz-ku?" degandek bir ma'noda tushunmay savol qilishgan. U qaytarilgan yig'i bu noiha deyiladi, zakaznoy yig'i. Aytayotganingizdek bir odam kelib o'tirib yig'lab beradi, aytib yig'lab beradi yoki kirgan odamni ko'ziga yig'lash, kelgan odamga ta'ziyani aytib yig'lash, bular ya'ni riyo hisoblanadi. Toza ko'ngilda payg'ambar alayhissalotu vasallam yig'laganni singari yig'imas u.
Hatto ibn Umar radhiyallohu anhuma, Abdulloh ibn Umar, Umar ibn Xattobning o'g'illari, dadalardan rivoyat qilgan hadis bor. Hazrat Umar aytadilarki, Nabi alayhi salatu vasallam shunday dedilar: Mayyit uning orqasidan yig'laganlar sababli azoblanadi. Bu hadisga Oysha onamiz e'tiroz bildirganlarda, ya'ni bu johiliyat paytidagi odamlarning gapi, bir kishini sababli ikkinchi kishi azoblanmaydi. Qur'oni Karimda Alloh taolo "Vala taziru vaziratun wuzra ukhra" birovga birovning yuki yuklanmaydi deyilganku, qanaqasiga unga yig'laganiga o'lik azob topadi deb e'tiroz bildirganlar Oysha onamiz. Oysha onamiz o'z fiqhlarida to'g'rilar, lekin bu hadisni ham to'g'ri jihatini aytgan ulamolar. Ya'ni vafot etgan insonni ortida qolganlar yaxshi ishlarni qilsa, vafot etgan insonga uning savobi borarmidi? Boradi. Buxoriy rivoyat qilgan sahih hadisda, qachonki odam bolasi vafot etsa, uning ortidan 3 ta amal ergashib turadi, qolgan hamma amali to'xtaydi deganlar. O'sha 3 ta amaldan 3-uncisi avvaladin solihin yad'u lahu, solih bola u otaning haqqiga duo qilib tursa, undan yetib boradi deganmidi? Ha, xuddi shun singari nojoiz ish qilsa, uning kasofatidan ruhlar chinqiradi. Mana shundan kelib chiqib, buni jumhur mafhumu muxolifa dalil bo'ladimi degan bahsda bahs qilishgan. Mafhumu muxolifa nima degani? Bir narsani hadisda yaxshi deyilgan bo'lsa, uning ziddi yomon bo'ladi. Chandiki Rasululloh aytmagan bo'lsalar ham degan qoida bor. Demak, yaxshilik duo solih bandadan otasiga yetib borib turadimi? Ha, yomonlik talih bandadan, ya'ni solih bo'lmagan, fosiq bo'lgan boladan otaga yomonlik yetib turadi demak degan ulamolar. Shunga ko'ra o'sha yig'laganni oqibatidan u azoblanadi degan gapni bu ma'nosini ham olsa bo'ladi. Sahobalar o'rtasidagi e'tiroz tortishunmi bo'ladi desa, u sahobalarni o'zining fahmiga, ularning darajatiga tegishli. Fuqaholar umumiy ma'noda sahobalarning qavlidan, hammasidan Rasulullohning hadislarini tushunishda foydalanishgan. Shuning uchun tushunishda bo'laveradi. Demak, yig'lasa bo'lmaydi deb mutlaqo yig'ini jiq etgan ko'zdan yoshni man qilish, taqiqlashga haqqi yo'q. Payg'ambar alayhissalom Ibrohim vafot topgan paytida yig'laganlar, nimaga yig'layapsiz degan savolga al aynu tadma val qalbu yahzun deganlar. Ko'z yosh to'kadi, qalb mahzun bo'ladi, lekin mana bu til Robbimga g'azab qiluvchi, Robbim g'azablanuvchi gapni gapirmaydi deganlar. Tabiiy shaklda odam mahzun bo'ladi. Eng yaqin odamingizni yo'qotsangiz, qalbingiz eziladi. Bu bor narsa. Shu bilan birga ko'zingizdan yosh chiqadi. Tabiiy narsa. Yig'i bilan kulgini inson soxtasini ya'ni savob olmaydi. Soxtasi. Chunki Qur'oni Karimda va huwa allazi va huwa adhaka va abka degan oyat bor. Alloh yig'latadi, Alloh kuldiradi. Haqiqiy kulgi, haqiqiy yig'i Alloh subhanahu va taolo bandaning qalbidan chiqaradi. Shuning uchun tabiiy shakldagisini taqiqlash, man qilishga ehtiyoji yo'q. Lekin soxtasi bor. Yig'laganga o'xshab ovoz chiqarib, gapirib, tupurgus bilan ko'zini namlab olib odamlarga riyo qilib yig'lash joiz emas. Hozirgi kunda ham zakaznoy yig'lash yig'lovchilar bo'lar ekan. Bu Iroq tomonlarda xuddi birdagi bizdagi mardikor bozorga o'xshagan ularda noiha bozorlar bo'lar ekan. Ayollar chiqib o'tirishar ekan. Ular o'sha musibat bo'lgan xonadonni borib qizdirib berishar ekan. Ularga pul berasiz, uyingizda o'tirib olib kelgan odamga yig'lab berishadi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu Abdulloh ibn Abbos bilan birgalikda Madinaning ko'chalaridan ketayotgan edilar. Buni roviysi Sufyon ibn Savri bo'lsa kerak, agar adashmasam, tobiinlardan bu kishining rivoyati. Mavquf rivoyat, lekin ma'nosi sahih bo'lgan rivoyat. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Abdulloh ibn Abbosni doim yetalab yurardilar.
ketyapsalar mahallada bir xonadonda shunaqangi musibat bo'pti. İçkaradan haliginaqangi noyiha aytib yig'laydigan xotinni ovozi eshitilib qoldi. Shart kirib olganlarda haligini sudrab olib chiqqanlar bu yoqqa. Ya'ni bid'atga Madinada bo'layotgan bid'atga qarshi, ya'ni keskin chora ko'rganlar. Olib chiqib qo'llarida o'sha ya'ni payg'ambar alayhissalotu vasallamning kavuşlardan yasalgan darra bo'lardi. Og'ritmaydi-yu, lekin ta'zir ma'nosida o'sha bilan urdilar. Ro'mol tushib ketdi. Shunda ya Umar ya'ni hijab deyishdi. Hijab satr tushib ketdi, ro'mol tushib ketdi deganda nima deganlar? Hazrat Umar bu shariatga xilof ish qilib, ayollik hurmatini oyoq osti qildi. Buni hurmati yo'q, ursan ham deganlar. Ya'ni urush ma'nosi unaqangi tepkilab tashlash ma'nosida emas, ta'zir ma'nosida, jamiyatdagi bid'at, jinoyat ishlariga qarshi jazo ma'nosida ta'zir berganlar. O'sha noiha xotin bo'lgan. Noiha degani mana shunda shu rivoyatni aytganlar. Noiha degani aytib yig'lovchi degani. Aytib yig'lovchi xotinlarga ta'zir berganlar. Bizda hozir juda ko'p joylarda bu narsalarni ma'rifati, dini tushunchasi to'g'ri saviyaga kelib qolgan. Odamlar bu masalalarda to'g'ri mavzuga, ma'noga amal qilishyapti. Lekin siz aytayotgandek, ayrim joylarda, ayrim o'rinlarda mana shunaqangi bid'atlar bor. Kelgan odamlarga chiqib olib yig'lashadi, kelgan odamlarga non tarqatishi bor, kelgan o'lgan zohoti bu yerdan bitta ho'kizni so'yib sho'rva atala qilishi boshlashadi. Unaqalar bor, undan tashqari hali ta'ziya tugamasdan 3-chi kuni majburlab qo'y suvdirishadi. 7, 20, 40 uyog'i yil mana shunaqalarni majburlashadi. Bular barchasi bid'at amallar, bu bid'atligini Hanafiylar aytgan. Bid'at muqabbaha deyishgan. Hattoki Ibn Obidin buni qabih bid'atlardan degan, qabih. Bir ani u Qozog'istonda yurgan Sarvar degan Domla sifat bola bilan bahsimizni ko'rgansizlar. Jumlani yaxshi tushunmaydi o'zi, domlalaridan eshitib olib, domlalaridan ya'ni o'sha ergashib olib, domlalarini manba qilib olgan odam Sarvar. O'sha 3 7 40 20larni shariatda bor deyapti. Hanafiy mazhabi qabih bid'at deb turibdi. Bizi Hanafiylar gap topolmasdan Abdulla Qorakani qo'shyapti. Gap topolmasdan bizni bilan gaplashmagan uzoqdan turib bizni vahobiy deyapti. Bizni vahobiy deyotgan odam papani musulmon deb o'ylaydi. O'ylagan odam bilan bir xil. Papa na qadar musulmon emas, biz shu qadar vahobiy emasmiz. Biz ahli sunna val jamoamiz. Biz ahli sunnaligimizni isbotlashga ehtiyoj yo'q. Chunki kunduzi bilan kunduzi chiroq bilan izlab topiladigan narsa emas quyosh deganida bedil. Xullas o'sha bid'atlar, ta'ziya masalasidagi xalqni qiynash, ularga o'sha majburiyatlar yuklash to'g'ri emas. Lekin xohlagan odam ta'ziya 3 kundan keyin 4-chi kunimi, 5-chi kunimi kun sanamasdan qo'y so'ysin, imkoniyati bo'lsa qarz olmasdan domlalarni chaqirsin, ihson qilsin, xayriya qilsin, u yetib boradi yuqoridagi Buxoriyning hadisiga ko'ra. Lekin yig'lash masalasi tabiiy shaklda ko'zidan yosh chiqsa, o'zini tutolmay yig'lasa, tamam. Uni sen bid'at qilding deya olmaysiz. Majburlamaydi-ki o'zini to'xtata olmaydi. Bu bo'laveradi. Lekin majburlab yig'lash odamlarning ko'ziga, odamlar kelyapti, boshla, boshla desa, bu yoqda yig'lashni boshlasa, u artist u. O'zbekiston xalq artisti unvoniga sazovor yig'lovchilar ular. U joiz emas. Tushunarlimi? Shu men umumiy savolim shu 20-40 kunlardan bermasdan bo'ladi. Shunga ham javob berib oldim. Shu yaqinlarim 2 yil oldin onamning otalari o'tganda yosh bo'lganmiz. Yalamay qolsak, charchab qolsak, yig'langlar nima? Otalar yaxshi ko'rmaysizlarmi? O'tib ketdik-ku, yig'langlar deb deganiga majburan yig'lagan bo'lib hayron qoldim. Yo, salomat bo'ling. Ustoz, bir maslahat, bir savol, yana bir savolim bor edi. Maslahat qilsam so'rasam bo'ladimi? Xo'p. Qashdi 4 oy ichalmadim. Bir yoshlik qilib bir qizga ko'ngil qo'yib qo'ydim. U bilan endi yomon anaqa emas, telegramda, telefonda ba'zida bir gaplashib, bir 7 oy xabarlashib turdik. Keyin uydagilarimga aytsam, oldin uni onasi bilan o'zimizni qishlog'imizdan uni onasi bilan onam bir
Yakın bir mahallede yaşayırken onun anası yaşlıkta bir neydi? 8 sınıf, 9 sınıfta bir adam bilen bir koyan yakını koyan bir balası zınadan doğur gereken de. Şunu onan bilerekken, onasını bilemem miyim, onası minge yok muydu? Başta gidi şuna kalkıyor, mahallemizde hamla biladı. Katta kızıydı, katta kızı şimdi bugün egen de küçüğüne kızını aldım. Kupyar ayda yakışık kızıydı. Onam geçsem, şuna kız balasam mı, onasını bilmiysem, onasını bilemem miyim? Ona kızı yakışıdır da, borazlarını ne ayıp? Ben de kızım, barbar bu onadan yukarı, koy balam de. Şimdi ne kadar etmiş, şimdi barbar bu bala da ayıpmaz ki bu kızı hemen de. Ümit var ki, bu kızı hem sonunu var değil mi? De şunu, kısır. Bizden kıynelip bizim bu kızı hırda aldı gelmeyi bu kol etmen de şimdi. Otanın etkeni koyanım yakışı mı ya, bu kızı hem etkeni cevap verip koymayayım mı diyeyim de. Yani Aslı, aslı da otanın etkeni kıyanız yakışı. Çünkü ota-onangiz sizdan tajribaliroq, ko'p narsani ko'rgan bo'ladi. O'zi xato nomahram qiz bilan Telegramda gaplashib yurish, sevgi izhor qilib yurish, u noto'g'ri narsa o'zi. U noto'g'ri narsadan ko'nglim anaqa bo'ldi, xuddi aldagandek bo'ldim deyishingiz, endi u bir anaqa sizni xohishlaringizga bahona xolos u. O'zingiz istab turibsiz-da, xohlab turibsiz. Qani edi shuni olsam deb turibsiz. O'shaning uchun olishga nisbatan siz dalil qidiraverasiz o'zingizdan. Lekin ota-onangizni ko'nglini oling birinchi o'rinda. Ota-onangiz rozi bo'lmasa, olmang. Juda shunaqa bo'ladigan bo'lsa, ota-onani rozi qiling. O'shanda inshaalloh robbil alamin ikki tomon to'g'ri bo'ladi. Tushunarlimi? Salomat bo'ling. Xo'p. Xo'p, ranjimasin she'ri haqida so'ramoqchi edim debdilar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, rahmatulloh. Salomatmisiz, sog'misiz? Rahmat. Ustoz, ilmingizni Alloh ziyoda qilsin. Shu bir narsa haqida so'ramoqchi edim sizdan. Ranjimasin. Ibrohim Karakuchdan o'zlashtirma qilib yozgan she'ringiz haqida so'ramoqchi edim, sizdan do'stingiz. Xo'p. Shu she'rni ohangga solib, qo'shib qilib aytsak, xalqimizga rozi bo'larmidiz? Ruxsat berasizmi shuni so'ramoqchi edim. Yo, bemalol, bemalol qilaveringlar. Shunga bir o'zingizdan so'ramasdan ehtimolik bo'lmasin deb o'sha abinglarni ham bezor qilib oldi shekilli, adminlarga ham rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Ustoz, sog' bo'ling, salomat bo'ling, kattakon rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Xo'p. Humoyim Mirzo buni musiqa qilib aytdi. U ham bir ajoyib chiqqan. Agar siz boshqa variant qilib ko'ringlar. İnşallah yaxşı çıxsa xalqımızga da. Taqdir haqida savol. Buni yot degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Aleykum assalom va rahmatulloh. Ustoz, shu taqdir haqida bir kengroq tushuntirishingiz iloji bormi? Hozir men bir savolim bor edi. Mana shu sabab amal ham, gunoh amal ham shu taqdirda o'zi yozilgan, belgilanganmi ustoz? Ha, belgilangan. Endi meni tushuncham bo'yicha, masalan, bir hadis eshitganda men ma'nosini aytaman sizga. Ya'niki shu barmoqqa bir tikon kirganda ham o'sha bir gunohga kafforat bo'ladi degan hadis bor ekan. Xo'p. Shunda hozir mana shu yomon amallarimizga shu kafforat bo'lyapti, yaxshi amallarimizga-chi? Yaxshi amalga nima kafforat? Kafforat bo'lmaydi-ku unga. Yo'q, ustoz, o'zingiz tushuntirolmadim. Xo'p, ko'p kishi masalan o'zini menga shu bir yaxshilikka da'vat qilganimizda, inshaalloh agar peshonada bo'lsa, taqdirda bo'lsa, masalan shu yo'lga o'tamiz, masalan namozga, namozga o'tamiz deb faqat shuni umid taqdirda taqdirdan o'qilishadi-da, bahona qilishadi. Shunga bir mana shu narsa ham, masalan yaxshi yo'lga, yaxshi amalga kirish ham shu narsa ham taqdirga yozilganmiki? Masalan shu bir inson mana shu namoz bilan bu dunyodan o'tishi yo'q, benamoz bu dunyodan o'tishi ham taqdirda yozilganmi o'zi? Xo'p, masala haqida ko'p gapirganmiz, taqdir haqida, qadar haqida. Bizga yuklatilgan vazifalarni qilib, qadarni Alloh subhanahu va taologa topshirib yashashimiz kerak.
Eng to'g'ri javob shu o'zi. Boshqa tomondan kelsangiz, odam chalkashaveradi. Taqdir yozilganligi, Alloh subhanahu va taolo ularni hammasini bilishi, Allohning komil sifatlaridan ekaniga iymon mavzusida kerak bo'ladi. Masalan, yaxshilik Allohning qadari, yomonlik Allohning qadari, Alloh qadar qiladi uni. Bu nima degani desa, qadarni bitta ma'nosi miqdor degani. Ya'ni siz yaxshilikka butun dunyoni to'ldirmoqchi bo'lasiz, kuch yetmaydi-ki. Alloh nasib qilganigacha yaxshilikka borasiz, yaxshilikni xohlaganingiz uchun Alloh sizga uni qadar qilyapti. Yomonligini xohlaydigan qanaqa odamlar bor? Dunyoning pulini yarmi 60 ta oilada turibdi. Ular butun dunyoni qirib olib 1 milliard odamni qoldirmoqchi yer yuzida. Butun dunyoga ta'sirini kuchini o'tkazmoqchi. Alloh ularni qadar belgilab qo'yganki, o'ta olmaydi. O'sha ma'lum chizig'idan o'ta olmaydi. O'sha mashhur Rockefeller 200 yoshga kirganimni nishonlayman dedi. 101 da o'ldi. Qadar 101 bizdan oshiq o'ta olmasligini Alloh subhanahu va taolo uni taqdiriga yozgan. Miqdor ma'nosi bor. Qadarni yana bitta ma'nosi ziq degani, tor degani, tor. Alloh taolo o'sha tor joyga belgilab qo'ygan. Inson o'sha doiradan chiqib keta olmaydi degani. Go'yoki bir zavod, zavoddan chiqib keta olmaysiz. Zavodda sizga berilgan stanok bilan band bo'lishingiz kerak. Boshqani stanogini, bu zavod nimaga qurilganligini, buni egasi kimligini, qanaqa odam ekanligini, nima maqsadlari borligini o'ylayursangiz, oldingizdagi stanok qo'lingizni chaynab ketadi. Siz bilan bizning vazifamiz, bizga yuklatilgan vazifa bilan band bo'lishimiz kerak. Qadarga iymon keltirgan odam, mana bu Nozim kabi sharafsiz odamlarga o'xshab, jakuyga borib yalinmaydi. Qadarga iymoni bor odam, oxiratga iymoni bor odam qattagi bir sharafsiz odamlardan bir narsa umid qilmaydi. Nimaga? Biladiki qadardan ortig'i bo'lmaydi-ki. Allohning aytganidan ortig'i bo'lmaydi-ki. Ya'ni qadarga iymon insonning o'zini vazifasini eslatadi. Sizni zimmangizga yuklatilgan vazifani qilasiz. Yozilgan degani majburlagan degani emas u. Yozilgan Allohning ilmi qadarisi, ilmi azalisiga iymon bu. İman keltirganingizdan keyin sizga vazifangiz osonlashadi. Nima bo'ladi? Buyurilgan vazifani qilasiz. Sizga yuklatilgan vazifani qilasiz. Vazifani qilasiz, natijani Allohga topshirasiz. Natija bo'lmasa, siz tushkunlikka tushib qolmaysiz. Natija katta ish, kattalashib ketsa, ya'ni siz o'ylagandan ko'ra kattaroq natijalarga erishsangiz, siz haddan oshib ketmaysiz. Qadar insonga iymon o'laroq mana shu uchun kerak. Sizni to'g'ri chizig'ida ketishligingizni nazorat qilish yuklatilgan sizga. Alloh taolo Qur'oni Karimda la yukallifullohu nafsan illa us'aha laha ma kasabat va alayha maktasabat degan. Bir nafsga Alloh u ko'tara olmaydigan narsani taklif qilmaydi. Bir nafsga Alloh u ko'tara olmaydigan narsani taklif qilmaydi. Laha ma kasabat u qilgan kasb o'zini siz qilgan ishingiz sizni foydangizga va alayha maktasabat nimaniki iktisob qilgan bo'lsangiz zarari o'zingizga bo'ladi. Qadarni ayblagan bilan qadarni to'nkagan bilan foyda zarar sizga bo'ladi. Ovoz yo'qmi? Nimaga ovoz yo'q deyapsiz? Yo'q. Nimaga ovoz yo'q deyishyapti bularda? Hozir. Ovoz yaxshi-ku do'stlar, ovoz yaxshi-ku. Demak, qadarga iymon insonni o'zining vazifasi bilan mashg'ul bo'lishligini ta'minlaydi. Qaytaraman. Qadarga iymon iymonning rukunlaridan biri hisoblanadi. Nima uchun iymonning rukunlaridan biri sifatida qadarga iymon shart qilingan desa, bu bizning o'z vazifamiz bilan mashg'ul bo'lishligimizni ta'minlaydi. Boshqa tomonga ya'ni burilib boshqa tomonga moyil bo'lib ketishimizni oldini oladi. Nimaga? Qadarga iymonimiz bor. Qadarga iymon insonni yer yuzida siljimas iymonga ega qiladi. Qadarga iymon yer yuzida inson yaxshiliklarini qilar ekan, atrofida million shoqol unga qarshi, ya'ni muxolif bo'lishligidan qo'rqmaydi.
qadarga iymon Nozim kabi sharafsiz, Jakuy kabi sharafsiz odamlarni milliontasiga qarshi tikka ketadigan qilib qo'yadi. Tarixni bilganlar uchun aytayapman-da, Nozim bizni kuzatib turibdi bu yerda. O'shuning uchun aytayapman. Qadarga iymon Nozim kabi insonlarni xor ahvolga tushirib qo'ymaydi. Xor qilib qo'ymaydi qadarga iymoni bo'lsa. Chunki musulmonni xor bo'lishligi mumkin emas. Musulmon odam xor bo'lmaydi. Nimaga? Alloh subhanahu va taolo musulmonni xor emasligini, iymoni sababli u aziz ekanligini aytgan. Iymon sababli. Walillahil izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. İzzat azizlik Allohniki. Azizlik Allohning rasuliniki. Azizlik mu'minlarniki. Lekin munofiqlar buni bilmaydi. Munofiqlar buni bilmaydi. Munofiq azizlikni Alloh va rasuliniki, mu'minlarniki ekanligini bilmaydi. Shuning uchun borib jakuyga o'xshagan tezakka yalinadi. Unga oboradi o'zini narsalarini, bu deydi mu'minlarni, musulmonlarni ya'ni sharmanda qil deb unga yalinadi. Bilmaydiki Alloh aziz qilib qo'yganda sen xor qila olmaysan. Alloh xor qilib qo'ygandan keyin majbursan o'sha xorlikni ichida degan tushunchani bilmaydi. Shuning uchun do'stlar, iymon, iymon insonni izzatini belgilaridan hisoblanadi. Qadarga iymon aynan shuni ta'minlaydi. O'g'irlik qilib yurgan, birovni haqqini yeb yurgan, ya'ni dunyoda bir eng sharmanda ishni qilib yurgan odam qadarga to'nka olmaydi. Chunki Alloh subhanahu va taolo qadarda inson tanlagan yo'lni unga qadar qiladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom sahobalarga i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu dedilar. Amal qilinglar. Alloh buyurgan buyruqqa amal qilinglar. Rasulullohning sunnatlariga amal qilinglar. Butun islom ummati haq degan yo'lga amal qilaveringlar. Qilaveringlar. Nimaga? Har kim o'zi muyassar bo'lgan joyga oson ketaveradi. Kim jannati bo'lsa unga jannat amallari oson, kim jahannamiy bo'lsa unga jahannamiy amallar oson. Hodirgi saviyada qaysi aqli raso odam tezakka borib yalinadi? Qaysi aqli raso odam? Ularga oson, masalan, iymonli odamga bu juda qiyin narsa. Juda ham qiyin masala. Musulmon odam musulmonni izzatini, sharafini himoya qiladi. Tezakka kiyib borib, masalan, papaga borib yordam so'rasa nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Qattaga ateistga borib turib, musulmonlarni ziddiga undan yordam so'rasa nima bo'ladi? Uni xorligi bo'ladi. Baribir Alloh aytgani bo'ladi. Masalan, hozir dunyoda eng iflos, razil odamdan sizga foyda ko'rinib turibdi ko'zingizga. Sizni ko'zingizda foyda. Borib yalinganingiz bilan Allohni aytgani bo'ladiki, qadarga iymoningiz bormi? Ha, bo'ldi, to'xtating. Izzatingizni, sharafingizni oyoq ostiga tushirmang degan tushunchani beradi qadar. Shuning uchun qadarga iymon masalasida siz yuklatilgan vazifani qilishingiz kerak. Bo'ldi. Unga agar kiraman desangiz, boshqa tomondan uni yechimini, masalasini topaman desangiz, chuqur dengizga kemasiz chiqqan bo'lasiz, cho'kib ketishingiz mumkin. O'ta qorong'i o'rmonga qo'lingizda xaritasiz kirgan bo'lasiz, adashib ketib qolasiz. Undan ko'ra xaritaga qarab Rasulullohning sunnatlarini, Alloh subhanahu va taoloning oyatlarini, ulamolarning bizga bergan tushuncha mafhumlarini qo'lga olib yurishimiz kerak. Allohni aytgani bo'ladi baribir. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu ga payg'ambar alayhisalotu vasallam ya Muaz dedilar. Ey Muaz, senga ba'zi kalimalarni o'rgatib qo'yaman. Yodlab ol dedilar. Vahfazha dedilar. Yodla, ya'ni muhofaza qil. Yodlash ma'nosi qaysi ma'noda? Shu narsalarga amal qilishlikda shu kartani chizig'idan yur degani. Chizig'larini yaxshilab, lokatsiyani yaxshi o'rnatib ol degani. Nima dedilar? Ya Muaz dedilar. Butun dunyo senga dushmanlik uchun oyoqqa tursa, senga qarshi Alloh aytgan narsadan boshqasi bo'lmaydi. Ey Muaz dedilar. Butun dunyo senga yaxshilikni iroda qilsa-yu, Alloh senga yozmagan bo'lsa, Allohni aytgani bo'ladi. Hech kim senga yaxshilik yetkaza olmaydi Alloh xohlamasa. Hech kim senga yomonlik qila olmaydi Alloh xohlamasa.
qalam siyoh qurigan, qalam to'xtagan deganlar. Payg'ambar alayhissalotu vasallamni sahobalarga o'rgatayotgan eng kuchli e'tiqodiy qurollari. Sahobalar shu bilan qurollanishgan. O'zlari cho'ldan chiqishdi, qum. Qum, tuya, tuyaning suti, yantoq cho'llikdan chiqishdi. Dunyoni fath qilishdi. Dunyoni fath qilishdi. Nimaga? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qadar masalasida ularga o'rgatgan ta'limotni ular muhofaza qilishdi. Muhofaza qilishdi. Allohni muhofaza qilish qadar masalasida iymonni muhofaza qilish hisoblanadi. Allohni aytganini qilavering. Butun dunyo Alloh to'g'ri degan narsani noto'g'ri desa, to'g'ri deb turavering. Butun dunyo Alloh harom degan narsani halol desa, siz harom deb turavering. Allohni aytgani bo'ladi. Qadarga iymon insonni yengilmas askarga aylantiradi. Bundan foydalanish kerak. Bu haqida savol berib, nimaga ekin? Bu qurolni qanaqa nimaga temiri bunaqa ekin? Nimaga kinopkasi bunaqa ekin desangiz, o'zingizni otib qo'yasiz. Undan ko'ra sizga qadar haqidagi iymonni to'g'ri yo'nalishda ishlatishni buyurdi Alloh taolo. Bo'lmasa, qadarda insonga ixtiyor berilmagan bo'lsa, Qur'oni Karimda faman sha'a fal yu'min va man sha'a fal yakfur deydimi? Xohlagan iymon keltirsin, xohlagan kofir bo'lsin. Deydimi? İxtiyor borligi uchun aytibdi Alloh taolo. Xohlagan kufr keltirib yuribdi, xohlagan ateist bo'lib yuribdi masalan. Xohlagan tezakka borib yalinib yuribdi. Misol uchun. Xohlagan ulamolarga murojaat qilyapti. Hech kim ularni yoqasidan ushlab olib borib, shunga yalinasan deyotgani yo'q. La ikroha fid-din qad tabayyana rushtu minal g'oy. Dinga majburlash yo'q, rusht bilan g'oy, ya'ni botil bilan to'g'ri yo'l aniq bo'ldi. Tanlov sizda, majburlash yo'q. Fa alhamaha fujuraha va taqvaha. Alloh taolo taqvo bilan fujurni ilhom qilib qo'ydi. Xohlang uni, xohlang buni tanlang. Qadar bizga biz ming harakat qilganimiz bilan Alloh chizib qo'ygan chiziqdan o'tib keta olmasligimizni bildiradi. Shundoq ekan, to'g'ri yo'lda yuravering. Natija sizni umidsizlikka tushirmasin, natijani yo'qligi yoki natijani borligi sizni g'ururga ketqazmasin. Qadar shuning uchun iymonda kerak bo'ladi. Qadarni bu tomondan tushuning. Qadar miqdor. Qur'oni Karimda qudira ala rizqihi, rizqi toraytirilsa deyapti. Qudira qadar kalimasidan. Tor ma'nosida. Biz ya'ni yerni teshib u yoqdan chiqib keta olmaymiz. Yerdan chiqib boshqa sayyorada yashashlik imkoniyatimiz yo'q. Nima qilish kerak? Mana shu yerning qonuniyatlarini o'rganib, to'g'ri ma'noda yurishimiz kerak. Olovdan olov ma'nosida, suvdan suv ma'nosida foydalanishimiz kerak. To'g'rini to'g'ri deb, noto'g'rini noto'g'ri deb yurishimiz kerak. Baribir manzil oxirgi bekat qabr. Bugun tuhmat qilayotganlar, bugun bo'xton qilayotganlar, bugun birovni haqqini yeyotganlar oxirgi bekatda ko'rishamiz. Qabrda ko'rishamiz. Qabr oxirgi bekat, dunyoning oxirgi bekati. Undan keyin yangi, keyingi bekatlar bor. Qayta tirilish bor, vuquf bor, mahshar bor, sirot bor, mezon bor, ko'rishamiz o'tda. Hisob kitob bor, o'tda hammasini bitta-bittadan taftishi bo'ladi. Yer yuzida necha milliard inson o'tgan bo'lsin, bitta-bitta hisob qilinadi. Va kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Hammalari qiyomat kunida yakka-yakka bo'lib kelishadi. O'sha jakuyga yalingan nozim sharafsiz ham yakka o'zi keladi. U jakuy ham o'zi alohida keladi. Qilayotgan tuhmatlari, aytilgan hamma gaplari bo'yniga halqa qilib o'raladi. Osib bo'ynida sudralib keladi. Bitta-bitta javob beradi hamma. Shuning uchun ya'ni qadarga bo'lgan iymonni do'stlar, biz musulmonning izzatiga asosiy qurol sifatida ishlatishimiz kerak. Musulmonning sharafiga, musulmonning izzatiga asosiy qurol qilib ishlatishimiz kerak. Tushunarliga? Juda ko'p yozyapti odamlar, ovoz past deb. Qolganlar yaxshi deyapti. Yo, yaxshi ovoz, Telegramda yaxshi. Yo, Telegramda yaxshi, anaqada.
Ovoz zo'r deyapman, Ziyoda Sulaymonova. Zo'r deyapti ovoz. Xo'p. Tushunarlimi? Tushunarli ustoz, endi bitta. Men taqdirda imonim kuchli, Allohga shukr, yo'lonish to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Ya yaqin insonlarimda ham masalan shu to'g'ri yo'lga kirishdan juda xohlayman-da, ammo ularga shunday bir gapirgan paytim, ular Xudo xohlasa, Xudo xohlasa degan gapni ko'p ishlatishadi. Agar o'zini insof bersa, men kiraman shu yerga deydi-da, ularga qisqa nima tavsiyami yo'q. Hozir aytdik uni. Mana shu gapni ichida hammasi bor. Hozir aytgan gaplarimizni shundoq kesib tashlab yuborsangiz, o'shalarga eshitib ko'rsin. O'sha Alloh taolo xohlaydi, xohlagani uchun buyurgan. Namoz o'qi deb Alloh xohlamasa buyurmaydi-ki. Xohlagan. Faqat u o'sha qadarni bahona qilib, o'zi qilib yurgan yomonligini oqlamoqchi. Undan qutula olmaydi. Bunga zarariga o'zi javob beradi. Zarar ko'radi, o'zi javob beradi. Siz yetkazishlikda chiroyli yetkazib qo'yaverasiz, majburlash yo'q. Xo'p. Salomat bo'ling. Abu Hanifaning aqidasi bormi degan savol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Yaxshisiz do'stlar? Alhamdulillah. Nahmat Tojikistondanman. Aha. O'zingizga salomat bo'ling. Avval duo qilib qo'yasizmi, keyin savolimni beray. Bo'ldi, beravering. Alloh o'zi tavfiq bersin. Dunyo oxiratimizni obod qilsin. Shu bizda ham o'zi borda, shunaqa har xil fitnalar qiladigan. Bunga aytadiki, Abu Hanifani aqidasi yo'qmi deydi. Sizlar mavzuga ergashasizlar deydi-da, men shunga savol berib o'qidim. Savol bering, nima savol? Shu savolda Abu Hanifani o'zini aqidasi bormi yo'q, yozmaganmi u aqida kitob? Bu savolni bergan odamlar odatda musulmonlarni orasiga tafriqa qo'zg'ash uchun shunaqa gaplarni ko'tarib yuribdi. Foydasi yo'q u odamlarga, bu masalani javobini ham foydasi yo'q. Nimaga desa, juda ko'p o'rinlarda mutaxassis bo'lmagan, o'zining sohasi bo'lmagan mavzulardagi savol bu. O'zining sohasini mavzusi emas. Abu Hanifa rahimahullohning aqidasi bo'lmasa, nimaga imom deymiz uni biz? Ahli sunna val jamoaning 4 imomini eng kattasi Imomu Azam, eng ulug' imom. Biz imom deganda biz masjiddagi imomlarimizni tushunmaydik. U davrlardagi imomni ma'nosi ummat ularni o'zlariga ustoz deb, peshvo deb tan olgan odamlarni imom deyishgan. Hammani imom deyilmagan. Agar kitoblarda imom deb yozilgan bo'lsa, bilingki, o'sha u davridagi eng peshqadam insonlardan hisoblangan. Muhaddislarda Imom Buxoriy, Imom Muslim, Imom Abu Dovud, Imom Termiziy, Imom Doriqutni. Faqihlardan Imom Abu Hanifa, Imom Shofiiy, Imom Ahmad, Imom Malik, Imom Avzoiy, Imom Sufyon as-Savri, Imom Baqulloni, Imom Ash'ari aqidada. Imom Maturidi, bular imom deb yoniga yozilgan bo'lsa, bu oddiy gap emas. Yoniga imom deb yozilishligi, ya'ni katta vazifa talab qilgan, katta xizmat talab qilgan. O xizmatni ummat qabul qilgandan keyin ha bu imom ekan deyilgan. Masalan muhaddislarda muhaddislarni yoniga hofiz deb yozish uchun u muhaddisda topilishi kerak bo'lgan shartlar bo'lgan. Masalan Hofiz Imom Buxoriy, Muhammad ibn Ismoil al-Buxoriy. Hofiz nimaga hofiz deyilgan desa, 100 ming hadisni ham rivoyatini ham diroyatini bilgan odamga hofiz deyilgan. Rivoyat tariqasi, kimdan kim rivoyat qilgan, matn qanaqa rivoyat qilingan, hammasini bilgan. Diroyat o'sha hadisning mafhumini bilgan, fiqhini bilgan. O'shani isbotlab qo'ya olgani uchun ha bu hofiz ekan deyilgan. Imom Abu Hanifani imom deyapti. Imom bekorga aytilmaydi uni.
İmam Abu Yusuf bekorga aytilmagan, İmam Muhammed bekorga aytilmagan. İmamlik şerefige yani nail bugün ular. İmam Abu Hanife'nin 5 kitabı bizgeçe yetib kelgan. 5 kitapları var. Bittesi Fikhul Akbar. İkincisi Fikhul Absat. Üçüncüsü Risale. Risale'ydi. Törtüncüsü Talim Mutallim mi de şuna kı? Beşincisi yana bitti. Hazır isim de yok. Bu 5 kitap bizgeçe Vasiyye 5. 5 kitap bizgeçe yetib kelgan. Şulardan tahminen 3'tesi akidega alakadar. Fikhul Akbar o şey Ebu Hanife Rahimahullah'ın akide kitabı, akide matni hisoblanadi. Bunu juda ko'p ulamolar sharhlagan. Ali'l Qori'nin sharhi bor Fikhul Akbar'ga. Aslut tavhid deb boshlanadi. Aslut tavhid ve ma yasihul itiqadu alayhi yaqulu yajibu an yaqula آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت والجنة حق والنار حق والميزان حق والصراط حق deb ketadi matn. Mana shu matn Abu Hanifaning matnlari. Qo'l bilan yozmaganlar imlo qilib yozdirganlar. Bu imloni bir qancha turuqda bizgacha rivoyati kelgan. Bitta turuqi Abu Hanifaning o'g'illaridan Hammad ibn Abi Hanife'den rivayet. Bu rivayetler Abu Hanife'nin akideleri, Ahl-i Sünne ve Cema'nin akidesi ikerliğini bildirir. Abu Hanife rahimahullah bahs meydanında yengilmez cebel bu geller. Abu Hanife'ni işitken de ateistler kaçıp giderdi. Abu Hanife bilen bahsleşlikke akli yetmesidi. Mutezileler Abu Hanife'ni kursa rengi sargayıp giderdi. Havariçler Abu Hanife'ni kursak öldüremiz de yürüşerdi. Demek ki bahs meydanında akılları yetmegeni uçun. Her ayda bir ya ki iki mertte Bağdat'a barıp gelirdiler. Özleri Kufa'da durardılar. Bağdat şuna kanka akıllı bid'atnin akide bahslerine tole cay bugün. İntrige yeri bugün. Şu cayga barıp ben de gelirlerden bahslaşardılar. Abu Hanife rahimahullah bahs meydanında Hasan-ı Basri rahimahullah'ın şagirdlerden hesaplanır. Hasan-ı Basri'den tasarlangan ve Hasan-ı Basri'nin muvaffakiyetlerini devam ettirgen kişi. Çünkü Hasan-ı Basri'nin en katta yutuklardan bittesi, davrlarda, zamanlarda, ahl-ı sünne vel cemaage karşı bugün bid'at ahlını birini sindirip taşıyor. Hasan-ı Basri'nin küçüşünde. Ve o kişinin, o şey Bağdat'ta kattık mücadele bahslerinin devamçısı Abu Hanife buladılar. Abu Hanife 27 yaşgacha tahminen. Fakat bahs bilan shug'ullangan. İlmi kalam bilan shug'ullangan. İmam nomini olgan. Keyin fiqhga murojaat qilganlar, Hammod ibn Sulaymonni oldilariga borib, rahimahullohni o'sha joyda fiqh bahsida fiqh darsini davom ettirganlar. Va natijada fiqhda mujtahidi mutlaq darajasiga yetganlar. Kalam ilmida, aqida bahslarida Havariş boladı mı, Mutezile boladı mı, Cebriler boladı mı, Kaderiler boladı mı? Hemesi bilen bahs kıyırlar ve Ahl-ı Sünnenin mevkifini himaye kıyırlar. Şunun için İmam Abu Hanife'nin üsüllerini örgenip, o kişinin üsüllerini sanat arkayı alıp, mesela Abu Hanife'nin şagirdi var, İmam Abu Yusuf, İmam Muhammed, Hasan-ı Şeybani, İmam Muhammed'in kulu da Muhammed ibn Muqatil degen imam ders ogen. Muhammed ibn Muqatil. Muhammed ibn Muqatil'in kulu da İmam Maturidi ders ogen. Doğrudan doğru uzdan ogen dersi. İmam Maturidi Muhammed ibn Muqatil'den ders olarken Muhammed ibn Muqatil bu usulünü Abu Hanife'nin şagirdi İmam Muhammed'den ogen. 100-100. İmam Muhammed bu usulünü Abu Hanife'den ogen. Abu Hanife rahimahullah bu usulünü Hammad ibn Süleyman'dan ogen. Hammad ibn Süleyman bu usulünü, üslubünü İbrahim Nehai'den ogen. İbrahim Nehai Alkama'dan ogen. Alkama Asvat'tan ogen. Asvat Abdullah ibn Mas'ud'dan ogen. Abdullah ibn Mas'ud bu akide usulünü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ogen. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu vahiy arkali Cibril'den, Cibril bunu Allah subhanahu wa ta'ala'dan ogen. Bu senet üzülmesinden kilip Abu Hanife'den
bidat ahliga qarshi zarba, ya'ni karvoni boshlanib, undan keyingi karvon imom Maturidiyda shakllangan, tadris madrasa maktab sifatida shakllangan. O maktab bugunga qadar agar ahli bidat chiqsa maydonga chiqadi. Ahli bidat chiqmasa bu aqida haqida gaplashlikni mutaxassis bo'lmagan odamlarni gapirishini mutlaqo foydasi yo'q. Masalan, umumiy dinga amal qilishligimizda mazhab kerak emas bizga. La ilaha illalloh, Muhammad rasululloh. Bunda mazhablarda ixtilof yo'q. Mazhab qachon kerak bo'ladi desa, ahli bid'at chiqsa kerak bo'ladi. Aqida masalasida qachon maturidiy deyman deymiz? Havori chiqib olib turib yangi gap gapirsa, qadar haqida qadariy gapirsa, jabriy o'zini fikrini gapirsa, mutazililar o'zini fikrini gapirsa, maturidiy usulini yuqorida aytgan haligi silsila bilan, san'at bilan o'rtaga qo'yadi mutaxassislar. Hamma shug'ullanish shart emas. Shuning uchun Tojikistonda ekansiz, Alloh taolo tojik birodarlarimizni ham kushoyishlariga Alloh taolo o'zi najot bersin, jiddi jahllarini Haq subhanahu va taolo mukofotlasin. Sizlarda bo'layotgan siyosiy holatlarni erkinlashuvini umid qilib qolamiz. O'zbekistonda juda ajoyib islohotlar ketyapti. Mana shu islohotlar sizlarda ham bo'lishligini musulmonlar to'g'ri ahli sunna val jamoaning manhajida, Maturidiy mazhabida birdan bo'lishini tilab qolamiz. Chunki Tojikistonda juda qobiliyatli insonlar, eng qiyin vaziyatda ham Qur'onini o'qitayotgan, ilmni tarqatayotgan juda qahramon insonlar ko'p. Alloh taolo ularni umrlarini uzoq qilsin. Siyosiy vaziyatlarini Haq subhanahu va taolo yanada islohotga nasib qilsin. Inshaalloh u kunlar yaqin va juda katta xizmat sizlardan kutiladi. Tojik xalqi qadimdan islomga xizmat qilishlikda juda katta ishlarni qilgan. Shu qiyin ahvolda ham dinlarini mahkam ushlashgan. Endi sizlarni ichingizlarga ham shunaqangi ixtiloflarni kirgizayotgan siyosatchilar aslida. Yaxshi bilsangiz, musulmonlarni o'zaro urushtirib, orangizdan hizbiyni chiqarib, orangizdan xavorijni chiqarib, Abu Hanifaga tili uzatadigan sharafsizlarni chiqarish o'sha siyosiy klanlarning ishi bo'ladi. Nimaga? Sizni zaiflashtirish uchun. Ularni iloji boricha davralarda gapirtirmaslik kerak. Ertaga gapirsangiz, u qolaveradi, sizni davlat strukturalari kelib olib ketib qamab qo'yaveradi. Nimaga palonchi bilan gaplashgansan? U o'zlarining echkisi bo'ladi u. O'zlarining kazyonlari bo'ladi. O'shaning uchun ulardan ehtiyot bo'lishingiz kerak. Bunaqa gap ko'targan odamlarga ilming bo'lsa, mana jonli muloqot qilyapmiz. Kesin bizdan so'rasinchi. Abu Hanifa rahimahulloh boshimiz ustidagi imom aqidasi bo'lmaganmish. Bu gapni gapirganlarning juda katta ehtimoli bilan nasabi yo'q. Benasab odamlar. O'zi nasabi yo'q, Abu Hanifani aqidasi yo'q deydi. Shuning uchun ularga aldanmang va ularni iloji boricha suhbat mavzulariga aralashtirmanglar, chiqarib olinglar. Shunda omon bo'lasizlar. Tushunarliga? Rahmat. Salomat bo'ling. Nazokat degan profil. Mikrofonni bosib gapirasiz. Nazokat profili. Hop. Nega musulmon inson boy bo'lishi deb yozibdilar. Davomini o'qiyamadik. Mikrofonni bosib gapirasiz. Bu kam bo'ladi degandingiz. Hop. Sami alani Abu Hanifa ham boy odam bo'lganlar, ko'p ehson qilganlar, shu ma'lumcha musulmon odam boy bo'lib boshqa birodarlariga yordam bersa yaxshi emasmi? Kambag'al bo'lgandan ko'ra bu dunyoda ham, u dunyoda ham
mask qilib qo'yiladi. O'sha suhbatning davomini eshitmagan ekansiz. Boylik haqida ham gapirganmiz, lekin boylikni ko'pchilik xohlayveradi-yu, lekin o'sha boylikka munosib o'zini tuta olishlik hammaga nasib qilmaydi. Xo'p. Boylik masalasi islomda qoralanmagan. Boylikni inson qalbiga joylab olmasa, boy odamni insoniyatga ko'proq foydasi tegish haqida ham targ'iblarni gapirdik. Hadislarda bor. O'sha jannatdagi maqomlarni boylar olib ketyapti, bizga ham bir narsa o'rgating deb kambag'allar kelganda payg'ambar alayhissalom ularga o'rgatdilar. Har namozdan keyin 33 marta subhanalloh, 33 marta alhamdulillah, 33 marta Allohu akbar desangiz, shuni har doim namozdan keyin qilib yursangiz, buni qilmagan odamlar sizlarga yeta olmaydi dedilar. Keyin bu gap boylarga yetib borib, ular ham bu ishni qilishni boshlashdi. Kambag'allar kelib yana shikoyat qilishdi. Shunda Rasululloh nima dedilar? Zalika fadlulloh yu'tihi man yasha wallohu wasi'un alim. Bu Allohning fazli, xohlaganiga beradi. Alloh ya'ni wasi' va alim, olim, o'ta olim zotdir dedilar. Boylarga yetib bo'lmaydi agar boylar solih bo'lsa. U jannatga kirish oson bo'lishligi kirish ma'nosida. Kambag'allik hisob kitobi kam bo'ladi dedi. Boyniki ko'p bo'ladi, lekin hisob kitobdan o'tsa, boyligi bilan jannatda maqomi baland bo'ladi. Maqom darajasi baland bo'ladi. Boylik agar to'g'ri insonning qo'lida bo'lsa, u naqadar ajoyib. Ni'mal mal us-solih lir-rajli solih dedilar. Hadis bu ham. Solih ya'ni halol mol halol insonning qo'lida bo'lsa naqadar ajoyib dedilar. Lekin boyligini so'rab, men boy bo'lay, boy bo'lsam yaxshi deb hamma so'rayveradi-da, u boylik kelgandan keyin u odamning ahvolini ko'rasiz-da. Ko'p odam aytadiki, boylik odamni o'zgartirib yuboradi. Yo'q. Boylik odamni o'zgartirmaydi. Boylik odamning aslini yuzaga chiqaradi. O'zi asli shunaqa bo'ladi, boy bo'lganda keyin yuzaga chiqadi. Qila olmay turgan ishlarni qilishni boshlaydi. Boy bo'lmaganda qila olmaydi u dedi. Sa'laba degan bir sahoba bo'lgan. Sahoba Payg'ambar alayhissalotu vasallamni ko'rgan sahoba. O'ta kambag'al edi. O'tda kiyimi bir dona edi, bir dona kiyimi bo'lardi. Yub qo'ysa namozga kela olmas edi. Shu kiyimini kiyib olib kelib Rasulullohga aytarkan, "Yo Allohning rasuli, shu kiyimim bor xolos, kecha kela olmadim. Bugun mana jumaga keldim. Boshqa kiyimim yo'q. Haqqimga duo qiling, haqqimga duo qiling, boy bo'lay" dedi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam sa'labaga qarab aytdilarki, duo qilsan boy bo'lasan, ha, lekin sabr qil, jannatga kirasan dedilar. Yo Allohning rasuli, bizdan bir boylik ko'raylik. Bizni ham haqqimizga bir duo qiling dedi. Ya'ni qaysarlik qilaverdi, duo qiling. Payg'ambar alayhissalotu vasallam duo qildilar. Sekin-sekin bittami qo'y oldi, qattandir kimdir padarka qildimi, xullas qo'y tug'di. Sekin-sekin ko'payib, qo'yi 2 ta bo'ldi, ikkitasi 4 ta bo'ldi, ko'payib o odam 5 vaqt namozga yugurib kelayotgan odam 5 vaqt namozga qatnamay qo'ydi. Kelmay qo'ydi namozlarga. Keyin uning mol-u dunyosi ko'payib, o'zining atrofiga sig'masdan dalaga olib chiqib ketdi. Ko'paygandan ko'payib ketdi. Keyin jumaga keladigan bo'ldi, bo'ldi. Juma kuni kelarkan qolgan payt namozda yo'q. Keyin payg'ambar alayhissalotu vasallamga zakot oyati nozil bo'ldi. Boylar zakotni bersin. Payg'ambar alayhissalotu vasallam yo Abdulloh ibn Mas'udni yoki qaysir sahobani jo'natdilar. Qaysidir sahobani jo'natdilar. Borib dedilar, "Sa'labadan zakot olib kelinglar." Sahoba borib payg'ambar alayhissalotu vasallam boyligingdan zakot so'rayaptilar, berarkansan deganda aytdiki, "Ya bu dedi, anaqalarni oldingi sistemani solog'iga o'xsharkan, bermayman" dedi. "Ha, bermayman" dedimi? "Ha, bermayman" dedi. "Ya Allohning rasuli kelib payg'ambar alayhissalotu vasallamga aytdi. Ha, bermayman" dedimi? "Sa'laba halok bo'pti" dedilar. Boy bo'lmasdan oldin 5 vaqt namozga Payg'ambar alayhissalotu vasallamning suhbatiga shijoatli, g'ayratli bo'lgan bola, Sa'laba
keyinchalik boy bo'lgandan keyin mutlaqo ilmdan, asl taqvodan uzoqlashib ketdi. Rasulullohning zakot haqidagi buyruqlarini inkor qildi. Payg'ambar alayhisalom halok bo'ldi dedilar. Nabi sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tganlaridan keyin zakot haqidagi masalalarni sahabalar tushundi. Tushunib molim mulkini olib kelib Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga mana bu meni zakotim qabul qiling deganda seni zakotingni Rasululloh qabul qilmagan. Men buni qabul qilmayman dedilar. Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dunyodan o'tib ketganda sahaba moli dunyosini yig'ib olib kelib Hazrati Umarga berdi. Ey Umar, meni zakotimni oling dedi. Ey sahaba dedilar Hazrati Umar, seni zakotingni Rasululloh olmaganlar. Seni zakotingni Abu Bakr Siddiq olmadi. Seni zakotingni men olmayman dedilar. Shu odam zakot bera olmasdan dunyodan o'tib ketdi. Boylik yaxshida, yaxshiga yaxshi. O'shaning uchun islomda nafsning kamoloti birinchi o'rinda turadi. Nafsingizni tarbiya qilib borishingiz, nafsingiz mol-u dunyoga qul bo'lmaydigan, balki mol-u dunyoni qul qilib ishlata oladigan saviyaga chiqquncha boylikni so'ramay turing. Xalak bo'lasiz. Mol-u dunyoni surat sifatida ko'rgan odamlar xalak bo'ladi. Pulni sanab, uyda har kuni qancha puli borligini sanab o'tirganlar halok bo'ladi. Mol-u dunyoda ma'no borligini, bu ma'noga ko'ra bu mol-u dunyo mol-u dunyo ekanini bilgan odam kamolotga erishgan inson bo'ladi. U mol-u dunyoni ma'noga ishlatadi. Yaxshilik ma'nosiga ishlatadi. Uni pul deb o'ylamaydi. Buni yaxshiliklarning vositasi, yaxshiliklarga eltuvchi vasila deb biladi. Kamolatga yetmaguncha pulni so'rash to'g'ri emas. Kamolatga yetganingizdan keyin pul keladimi, kelmaydimi siz yaxshi inson bo'lib turaverasiz. Qudrat ham, kuch ham, iqtidor ham siz kamolatga erishmaguncha Alloh bersa, xavfli u. Xavfli. Yer yuzida xudoman degan odamlar boylikni orqasidan aytgan, kambag'al odamlardan xudoman degan odam chiqmagan. Fir'avn xudoman degan, Namrud xudoman degan, Buxtu Nasr xudoman degan. Shulardan chiqqan. Boylik quturtirgan ularni. Nafsi tarbiya topmagan, nafsi hakalak otib ketgan bo'lganligi uchun men o'ldiraman, men tiriltiraman degan da'volarni qilishgan. Kambag'al odamdan bunaqa chiqmaydi-ki. Kambag'alning najotida ehtimol ko'p. Ehtimol ko'p. Boylik solih bo'lganingizda, tarbiya, nafsingiz tarbiya topganda sizga foyda beradi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ya'ni butun tog'larni tilla qilib beraman deganda rad qilganlar. Meni rizqim kafof bo'lsin deganlar. Kafof degani bir kun och, bir kun to'q bo'lay deganlar. Rasulullohning bu duolarini Alloh taolo ijobat qildi. Bir kun och, bir kun to'q o'tdilar. Oysha onamiz aytdilar, uyimizda 3 kun ketma-ket qozon qaynamas edi. Bir kun qaynasa, bir kun qaynamas edi. Qorunlariga hajiz degan narsa, ya'ni belbog' boylab yurardilar. Ochliklari oshqozonni achishtirgandek bellarini tuta olmay qolganlaridan. Och yurardilar. Aksar kunlari roza edilar. Ochliklaridan qorunlari ichiga kirib ketardi. Qorun solib yuribdi hozir odamlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni bu sunnatlari insonga foyda. Kasallikning 90% qorin solgan odamlarda paydo bo'ladi. Qorin solish oqibatida kasallik paydo bo'ladi. Sunnatga amal qilgan odam kasal bo'lish qiyin. Boylikni so'rashdan oldin axloqni go'zal qilishlikni so'rash kerak. Allohim hassin xuluqi kama hassanta xalqi. Oldin meni xilqatimni, ya'ni xuluqimni go'zal qilgin, xilqatimni go'zal qilganingdek. Kamolatga yetmaguncha qo'lingizga boylikni so'ramang. Alloh asrasin. Kamolat bo'lmasa qo'lingizdagi boylik bilan hamma narsaga kuchingiz yetib qoladi, keyin borib odamlarni ustidan hukmronlik qilishga harakat qilib qolasiz. Shunaqa boylarni ko'rdim, zakotni ham o'zlari xohlagandek tasarruf qilishni o'ylaydi. Ulamodan maslahat so'ramaydi. Oxir oqibat parokanda bo'ladi. Topgan moli o'ziga muammo bo'ladi. Avvalam aytdik shu iqtibosni. Zilzilaning xatari yo'q, do'stlar. Zilzilaning xatari yo'q.
Nimani xatari bor? Biz qurgan uylarning xatari bor bizga. Qo'limiz bilan qurgan uylarimiz bizga xavf soladi. Zilzilada ko'chada o'tirsangiz bir qimillab qo'yadi, bo'ldi. Ketaverasiz. Uyni ichida bo'lsangiz, qurgan kasb, ya'ni siz qurgan kasb bilan kasb qilgan narsangiz boshingizga balo bo'ladi. Shuning uchun sifatli uy qurishimiz kerak. Ya'ni avvalo inson binosini kamolatda, ya'ni bino qilishimiz kerak. Inson binosini shakllantirishimiz kerak. Inson tarbiya qilishimiz kerak. Inson tarbiya qilganimizdan keyin qo'lingizga iqtidor keladimi? Qo'lingizga mol va dunyo keladimi? Dunyoni obod qilasiz. Mana shu ma'noda aytilgan. Boyligini payg'ambar alayhisolatu vasallam maqtaganlar, faqat boyligini o'zini emasda, suratini emasda, uning ma'nosini maqtaganlar. Tushunarligi, do'stlar, bizda ham asr bo'ldi. Shu yerda endi suhbatimizni yakunlasak bo'ladi. Qadirdonlar, Andijondamiz, ajoyib bir dala hovlidamiz. Ajoyib ishlashgan ekan. Ko'z quvonsin deb bir ikkita narsadan ko'rsataymi sizlarga. Shunaqangi zo'r gullar bor ekan. Qup quruq yog'ochdan gul chiqib yotibdi. Qup quruq yog'och. Ko'rsataman sizlarga hozir. Xo'p, Telegramdagi do'stlar, birodarlar, savol bergan qadrdonlarga, hammalarga tashakkur. Alloh ajr mukofot bersin. Savol bera olmay bizni kuzatib turgan birodarlarni ham Haq subhanahu va taolo maqsadlardan afzalini bersin. Ilm talabi majlisida o'tirganlik ajrini bersin. Dunyoda foydamizga, oxiratda jannatda darajotimizga sabab bo'ladigan majlis bo'lishi nasib qilsin. Endi do'stlar, sizlar bilan ko'zlar quvonsin ruknida sizlarga ko'rsataman. Darsni tugatishimizga sabab do'stlar, batareyka ham tugab qoldi-da. Xo'p, Telegramda ham bor menimcha. Hozir Telegramdan qanaqa ochardik videoni. Videoni ochadigan joyi bor-da, qattadir. Xo'p. 100 minut bor ekan, xolos bitdi. Pokazat. Pokazat. Yo'q ham bunda. Xullas, ko'rish kerak. Xo'p. Azizlar, ajoyib daycha ekan. Orqada mana basseynlari bor. Mana ular quruq yog'och. Inshaalloh bular ozgina o'tgandan keyin hamma yoni qoplaydi. Ko'm-ko'k bo'ladi. Yo'lakchasini qarang. 80 sotlik joyga qurilgan ekan. Endi bu yerda yo'q gulni o'zi yo'q. Menga eng yoqqan gul hozirlar ko'rsataman. Ajoyib yoqqan gul bor. Menga yoqqan gullardan videoni ko'rsatay sizlarga. Xo'p, bu yo'lak. Buni archalar. Buni boplashdi mana bu. Nima edi shu? Bu daraxtning qanaqadir nomi bor edi. Mana mana u gulni aytayapman. Bu oddiy yog'och mana. Bu yerda hozircha g'uncha bo'lib turibdi-da, buni ochilgani bor. Ko'rsataman sizlarga mana. Qup quruq yog'och. Qup quruq yog'ochga bir gulni ilintirib qo'yganga o'xshaydi. Buni qarang. Qup quruq yog'och. Gulni qarang. Mashaalloh, la havla va la quvvata illa billah. Shunday ajoyib go'zallikni ko'rib turib ateist bo'lgan odamni nima desa bo'ladi? Buni qarang, gulni qarang. Gulni qarang. Ah, mashaalloh. Buni hidi ham bormi? Oh, mashaalloh, hidi bor ekan do'stlar. Atirgulni hidi kirar ekan. Atirgul bo'lardi bizda. O'shani hidi kirar ekan. Mana hidab ko'ringda. Hozir yangi texnologiya chiqdi. Ekranga burningizni qo'ysangiz, atirgulni eslasangiz hid keladi. Mashaalloh, shunaqa desam bittasi ekranga burningizni qo'yibdi. Oh, mashaalloh, la havla va la quvvata illa billah. Endi bog'bonga ham gap yo'q-da, qarang. Qanaqa qilib qo'ygan archani. Bu ham qanaqadir gul mana. Qup quruq yog'ochdan sekin barg chiqib ketyapti, barg. Bu ham qanaqadir gul. Bu yil anomal sovuqdimi? Bo'ldimi? O'sha sovuqda ba'zi gullar quribdi bechoralar. Bular archalar. Telegramdagi do'stlar, sizlar endi agar
Facebook'a kırsaylar joyu kurup olasılar. Bu mesela Facebook'taki videodan kurasın. Taş terip çıkan bana, bittan su yürüdü. Halbuki gülünü bana başka çara gülüyor. Nerede fonla açılırken bu bana konuşacağız. Kanaka gülüyor ki ne şu? Bana şu gülden, gülçüler eğer bilseyler, IT'ler olaylık, üyelerde iki aylık şunda, bana karay, güllü karay. Kuruk yokaç, şimdi o gül çıkarken bergi yok, indi berg çıkıyordu bana. Bir oda ovas kiti yaptı mı? Güllü kanayım. Bu neyim fide bağım ki? Oh maşallah. Bırakın hidi. Bu yan atır, atır güllü. Hud da şu atır gülümüzü hidi. Bir adam taşlar terip ketilgen. Yani ne demek olsa takmasılar ki. Hop. Bir oda hali, ben şu güllü değerli açılgen bana. Bana bitti yeni bitti bırakın. Şu gülden yola yakılışken. Yani kanayım. Yavaştan gül çıkıttırdı da bu. Mucize de bu. Kan hemen mucizeni kursat. Degeneken Necip Fazıl gibi bir tatiyiz. Domla menge mucize kursat deyin degende. Sen menge mucize mas narsa kursat degeneken o kişi. Mucize mas narsa kursat. Bunu tarva kaylap yotu vagen arca. Bu yan bir acayip arca. Bu yotu olup usadı. Şunu kaşakil kılışken. Bunu bulayım. Rızmarayım mı nemedir bu? Bana yine fonla açılıyor hemen bana. Karayınlar. Hey maşallah. Karayın kolda tıkık koyken yok şeydi. Yok aç üstü ge. Kolda mıdamda ilip koyken yok şeydi. Yine bana taş derişke karayın. Ancamdaki ustaları kabiliyetini karayın. Taş karayın. Kolda terip çıkışken. Orası ki Allah'a da özünün kafiri bırakın bunu. Kiliyi. Suge terip çıkılıyor. Yana bir narsa ko'rsataman sizlarga. Joyi qarang mana. Qarang, ajoyibligini. Endi havo juda ham ajoyib. Kislorod to'la, archalarni qarang. Mana archa bechara sal qurib qotdi. Bu devordagi mana bu narsa hammasi ko'm-ko'k bo'ladi yozda. Juda ham chiroyli bo'larmish, xullas. Telegram o'chirishdi. Hop. Ovozni eshityapsizlar mi? Sizlarga ko'rsataman degandim kabutar. Zo'r kaptarlar bor ekan. 6 ta mi 7 ta kaptar olib kelishgan ekan 40 ta bo'pti hozir. 40 ta mi 50 ta bo'pti. Mana qarang. Kaptar dodalari. Deyarli hammasi oppoq. Bitta mi 2 ta qora aralashgan. O, yangi ochganlari ham bor. Tirimish. Çıkarını kursatmayaptı. Çıkarını kursatmayaptı. Bir yandan kursatı gerek. Ooo. Tovuz. Tovuz kaptar bana. Kogalları paypağı var. Tacı var. Güzel kaptarlar. Tez köperken deydi. Hoff. Gözler güzellik kursun de. Bırsılarını aylantıray dedim de. Devorlar. Yem yaşını bölerken. Hazır indi kukarı yaptı. Kuyaş. Yani kuyaş. Şu zaman gibi batı yaptı. Kıbrı şu tamamda. Hop. Acayip mi? Acayip. Kuntlu insanlar eken de. Palmayan bana eken beni. Kunt kılınsa. Güzel kılış mümkün. Her kanda cayını abat kılış mümkün. Bunlar bar çıkarı yaptı. Bunlar indi bar çıkarı yaptı. Yani bitti palma bir oda. Harçalar. Bunu basayım. Basayımda su yok hazır. Yeni dolduruşadı. Bana şu iki tane arsa sel kurup koptu da. Kurup koptu bir yem zor narsa. Fakat kurup koptu. Kurugen diyem güzel durdu. Hala kuruma gelmedim için. Lakin doğrusunu birisi yakışı bular. Soğuğu da yaman buktu da bu. Oturadigen tan anaka. Yozgu oturadigen cay bu. Bir arada bitti binası var. Bu ne mi bu? Bu munuş mu?
Nimadir xullas. Xo'p. Aziz qadrdonlar, barchalarga tashakkur. Bugungi suhbatimiz mana shu joyda yakunlaymiz. Hozir mana shu dala hovlidamiz. Qushlarning ovozi ham ajoyib. Biz bilan birga ko'zlar quvonsin. Güzellik kursun rükunu aslıdaki sohbetimiz yakınlandı. Saval cevaplarımızını yukarıda kıldık. Bir saatten sonra baktı. Asıl namazını okuyumuz. Keyin yine imkan bulsa keçirak liderleşemiz. Keçirak uzu bizi treningimiz var. Biznes doğrusu da saat 9'da başlasak gerek. İnşallah uşanında yine liderleş günce. Salamat bulunlar. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu.